Mana obunachilar, qora quyonlarimiz, bular erkak hammasi. Bular hammasi hozir nimalarni, kepaklarni yopdilar. Sabzi berganman. Vitaminli suvlarini qo'yib. Mana shu hafta уже tugadi. Bir hafta bo'ldi vitamin yeb boshlaganlarga. Endi vitaminni to'xtatamiz. Endi yanvarni 10'ida boshlaymiz yana bir hafta. Shu bilan har oy bir hafta beramiz. Sabzlarni ham har hafta bir marta beryapman. Chunki sabzi ko'p berilsa, ichlari o'tib qoladi-da. Me'yori bo'lishi kerak. Har qaysiga bitta-bitta, ikkitaga bitta katta sabzi bo'lsa berib, oziqlantirib, mana shu kepaklarni qo'yib, arpa yegan edi bular. Bedalari bor. Yeb o'tiribdilar sabzilarni. Bular erkak quyonlar emas, qora quyonlar. Mana quyonchamiz ham sabzilarni yeb, kepaklarni yeb o'tiribdi. Bu ko'chaga chiqaman deydi, eshik ochilganini biladi. Mana shunday ujurlarni berib oldik. Mana ujun qilibdi. Bugun vaqtliroq ujun taxlab berdik. Yeb yo'tallar maza qilib. Havo yaxshi. O'sha uchun kepak berdim bugun havo yaxshiligi uchun. O'zi asli kechqurun sovuq bo'lgan kunlar kepak bermayman. Oshqozoniga yog'dak narsa bo'lmaydi, qotib qoladi. Suvlik narsa, quruq narsa, arpa beraman. Bugun endi nima qildim? Havo yaxshiligi uchun kepak berdim. Mana quyonchalarimiz ham ujun qilibdi. Kepakchalarini yeb, sabzilarni yeb o'tiribdilar. Aptetlari yaxshi. Allohga shukr. Ujun qilibdilar, kepakchalarni yeb. Hammasining настроенияsi yaxshi bugun. Havo yaxshi-da. Mana quyonchamiz ham ujunini yeb, sabzi yeb, maza qilib o'tiribdi. Ona quyonni ajratdik. Hozir yana qornida bolasi bor. Maza qilib o'tiribdi, ujunini qilib. Xudo xohlasa. Endi yana bolalash arafasida. Yanvarga o'tgandan keyin bola beradi bu. Xudo xohlasa yangi yilning iziga. Mana shunday.